İsrail armiyasi g'alaba qozonish bo'yicha hozirga qadar ko'p marotaba o'zini ko'rsatgan. 48-, 67- va 73-chi yillardagi odatiy urushlarda g'alaba qozongan. 1996 yilda Falastin ozodlik tashkilotini qurolli kurashdan voz kechishga majbur qilgan va bu Hizbullohni 2006 yilgi kampaniyadan buyon harbiy harakatlardan to'xtatib turibdi. Armiya nafaqat AQSh qo'llab-quvvatlagani, balki İsrail armiyasiga oid hamma narsa, uning doktrinasi, tashkiloti va tayyorligidan tortib rahbariyati va xodimlarigacha uni yaqin sharqdagi eng kuchli jangovar kuchga aylantirgani haqiqatda rost. G'azodagi urush haqida ko'pchilik muhokamalarda yakunda İsrail g'alaba qozonadi deb taxmin qilishmoqda. Bir vaqtning o'zida İsrail uchun xavf shunchalik baland va İsrailning Hamas ustidan ustunligi shunchalik kattaki, g'alabadan boshqa natijani tasavvur qilib bo'lmaydigandek go'yo. Bitta savol, bu qachongacha va nimaning evaziga? G'azodagi urush İsrail tarixidagi armiya jang qilgan va mag'lubiyatga uchragan birinchi urush bo'lishi mumkin. Bu yo'qotish İsrail uchun halokatli va Qo'shma Shtatlar uchun katta zarar keltiradi va aynan uning uchun ham buni hisobga olish kerak. İsrail armiyasi Vietnam urushi boshlanganidan buyon Qo'shma Shtatlarni qiynab kelayotgan murakkab tarixdan ko'ra uzoqlashdi. Shundan so'ng Isroilda salbiy statistikalar qayd etila boshladi. 11 sentyabrdan keyingi Iroq, Afg'oniston, Suriya, Iroq chegarasi hududidagi urushlar ortida jiddiy kuchlar va resurslar bor edi. Biroq yillarga cho'zilgan janglar milliardlab dollarlar va AQShning minglab olimlari g'alabani ta'minlay olmadi. Ba'zida isroilliklar o'zlarining chegaralarda olib borilgan omon qolish usullarini AQShning uzoqqa cho'zilgan harakatlari bilan taqqoslab bo'lmaydi, deb ta'kidladilar. Ularning fikricha İsrail xalqi omon qolish masalasida birlashgan, g'arb aholisi esa nisbatan o'zgaruvchan. İsrail g'alaba qozonadi, chunki bu kerak deb hisoblaydi ular. Ammo Qo'shma Shtatlar Isroildan yuz o'girsa-chi? Har bir kuchli davlat uchun qaysidir tinch hududda konflikt keltirib chiqaradigan, birlashishga yo'l qo'ymaydigan va ta'sir qiladigan qo'g'irchoqlar shakllantiriladi. Markaziy Osiyoda Afg'oniston, Uzoq Sharqda Shimoliy Koreya, Yaqin Sharqda Iroq, Suriya, Afrikada Niger va Liviya va arablar orasida Isroil. Bugun arablar orasida konfliktlar yetarli. AQShga Suriya va Iroq ham yetib ortadi, ammo Isroil boshqa mavzu. Hamasning Isroildagi qirg'inlarining vahshiyligi Islomiy davlat va Al-Qoida bilan taqqoslangan, ammo bu haqiqatda muhim bo'lgan narsadan chalg'itishi mumkin. Hamasning harbiy g'alaba konsepsiyasi boshqa tashkilotlar singari uzoq muddatli siyosiy natijalarga erishishga qaratilgan. Hamas g'alabani bir yoki 5 yil ichida emas, balki Falastin birdamligini oshiruvchi va Isroilning yakkalanishini kuchaytiradigan 10 yillar davom etgan kurashda ko'radi. Bu ssenariyda Hamas g'azoda qamalda qolgan aholini g'azab bilan yig'ib, Falastin ma'muriyati hukumatining qulashiga yordam beradi va falastinliklarga uni Isroil harbiy hokimiyatining beadab qo'shimchasi sifatida ko'rinishini ta'minlaydi. Isroil 1970 yillarning boshidan beri bu yerda ega bo'lgan ikki partiyaviy yordamlarni yo'q qildi. Mintaqaviy urush shovchuvlari Hamasga juda qo'l keldi. Bu esa Isroil bilan ittifoq tuzish narxi haqidagi global munozaralarga sabab bo'ldi. Isroilning bu jarayon orqali o'z birdamligini saqlab qolish qobiliyati Hamasning asosiy tashvishi emas. Aksincha, uning maqsadi Isroilni xalqaro hamkorlaridan uzoqlashtirish va uni Hamas deb hisoblangan partiyaga aylantirishdir. Hamas bu strategiyaga amal qilish uchun kuchli bo'lishi shart emas, faqatgina barqarorlikni ta'minlash kerak. Bularning barchasi Hamasning urush maqsadlarini ilgari suradi. Isroil ham yillar davomida parchalanib kelayotgan Falastin ma'muriyatini jonlantirishga yordam berishi kerak bo'ladi. Bu davlatlarning hech biri Falastin masalasida qat'iy sodiq bo'lmasalarda, ularning barchasi isroilliklarning arab hayotiga befarqligi sifatida ko'rganlaridan ranjigan. Ular Isroil tanklari orasida kirib kelishni istamaydilar va Isroilni o'z harakatlaridan himoya qilish uchun ozgina mas'uliyatni his qilishmaydi. Ular G'azo uchun mas'uliyatni o'z zimmalariga olishni istamaydilar, lekin ular G'azoda o'zlarining ba'zi manfaatlarini ilgari surishlari va u yerda ularga tahdid qilishni davom ettirishni istaydilar. Hamasning 7-oktyabr kuni boshlagan harakati yillar davomida rejalashtirilgan, lekin o'zining muvaffaqiyatiga ishonchi hosil emas, lekin Isroilning javobiga ishonchi komil edi. Isroil urushda mag'lub bo'la olmaydi, ammo g'alaba ham qozona olmaydi. Isroil gardaniga tushayotgan yuk dunyo tarixida hali bo'lmagan desak, mubolag'a bo'lmaydi, chunki Isroil Falastinni qoniga botirgani uchun hali ko'p javob beradi va buning narxi yahudiylarning ma'muriyati uchun qimmatga tushadi. Yuqorida keltirilgan ma'lumotlar Zbigniew Brzezinskiyning Global xavfsizlik va geostrategiya kafedrasi Washingtondagi strategik va xalqaro tadqiqotlar markazida Yaqin Sharq dasturi direktori Jon Alterman izlanishlari va AQShning strategik tadqiqotlar va urushni tahlil qilish markazi tomonidan taqdim qilingan ma'lumotlar asosida tayyorlandi. Urushning yakunida Falastin va Isroil taqdiri nima bo'lishini esa birgalikda kuzatamiz. Yangiliklarni biz bilan kuzating. Xabardor o'z bilan hammasidan boxabar bo'ling.